Bular ki mana shu yerga yetadi. Bular sirkachilik shunaqa yaxshi ko'radi. Hey! Hey, sotdi. Ya buyurun. Nima qilyapsan? Bozorga bordim. Ha. Bergan pullaringizga hamma narsa olib keldim. Qarang, qancha ko'p narsa. Ey, u yoki ham turibdi. Ha, bozor qilib kelding-a? Juda yaxshi. Pulis yetmadi, o'zimdan qo'shdim. Ya, qo'ysang-chi, yomon olib qochasan, ey. Senda doim yetmaydi. Men ortig'i bilan beraman. Sen mana shunaqa yetmaydi degani uchun. Sen o'zing qayergadir urib qolasan-a? E, menga aytchi, xo'sh, qizlarimiz nima qiladi endi? Ha. Ha. Kechi kech qurum bilan. Ha. Mana shularni o'ylab topdim, qarang. Qani, ko'rsatchi. Voy tova. Buni Sayyoraga qildiramiz. Voy. Keyin mana buni Komilaga qildiramiz. Ee? Ko'rdingizmi? Ay tova. Mana bunisini qarang. Ha. Kimga? Buni Muxlisaga qildiramiz. Ee? Ajoyib. Ashlan ishdizmi? Voy tova qildim. Mana buni Nafisaga qildiramiz. Ey tova, qayerdan topding bularni? Ha? Voy menga qara. Bu telefoning qanaqadir allanmalo yangimi? Ha? Ha, telefonni qimmatu qanaqa qilib olding? Qayerdan olding? Ha? O'zim yiqqan pulimga oldim. Yiqqan pulingga ham yetmayotgan pulga oldingmi? Ha? Doim yetmaydi, yetmaydi deysan menga, a? Urib qolgansan, tusatdi. Sen urmasang kasal bo'lib qolasan. Urdim. Ozgina-ozginadan urdim. Bir safar 100 ming, bir safar 100 ming shunaqa urdim. Toma-toma telefon bo'libdi-da, a? Voy, voy. Ajoyib qussan deyman. Baribir ham seni ichi yaxshi ko'raman. O'rgilib ketdi. Erkak doim mana. Oyi, mana shu o'qitlar yegim kelib tiqib bersin. Kim qilib beradi? Shu qizlar tezroq qilsin, qornim ochib ketdi, bozorga yuraveraman. Bu ovqatlaringni bular epla oladimi? Qanaqadir ayropachaku bular hammasi. Nimaga? Ayropa. Eplaydi, o'rganadi. Biz ham shu ovqatlar bir yeb ko'zimizni yumib, o'sha chet elga sayohat qilgandek bo'laylik. Baribir siz chet elga yubormaysiz. Yubormaysizmi? Ot bormaysizligi? Men olib borgan, sen o'sha chet elga. Sen darrov o'zing borasan-a? Darrov. Urib qo'ygan pullardan bormoqchisan-da. Urib qo'ygan pulim chiqqancha bo'lmadi. Mana bitta telefon oldim xolos. Ey qara, shu qizlarimiz eplasa, hay-hay. Eplamasa, qanaqa qilib bu jazo beramiz? Jazo? Ha, qanaqa jazo oladi? Yana o'choqqa qaytadi, ojon. Tapiga qaytadi. O'tmishimizga. Avval qilgan birinchi shartlar tap yasash, yo bo'lmasam anaqa sigir sog'ish, yo bo'lmasam o'choqqa ovqat qilish, shularga qaytaramiz, ha? Bo'lami, ojon? Boshqatdan boshlamoqchi bo'lsan. Hammasini boshqatdan boshlaymiz, ha, qizlarni. Lekin men ham qilishni bilmayman. Faqat yegim kelibdi bu ovqatlarni. Sen ish qotirasan, qotirasan. Qani chaqirchi bittalar qizlarimizni. Ha. Kelinlar! Voy, ana. Xo'sh, qizlarim. Mana ko'rdinglar internetda nima berayotganini, telefonda ko'rdinglarmi? Ha, ko'rdik. Maqsadimiz shu ertalabki nonushtaga sizlar tez bo'ladigan ovqat pishirishingiz kerak. Hammasi tushunarli, ha? Qani boshladik bo'lmasa. Nafisa? Labbay. Sen qaysi mavzuda olding? Men elektron sigaretalar haqida oldim. Xo'sh, gapirib berchi. Nega u mavzuni olding? Sababi vaqtim kam edi, bir kun qolgandi. Ham o'yladim, aktual dolzarb mavzu qidirdim-da endi. Keyin bir ikkita mavzularim bor edi. Keyin o'ylab shu mavzuga qaror qildim, chunki hozir kichkina bolalar ham elektron sigaretlarni foydali deb chekishyapti. Shuning uchun shu mavzuni oldim. Shu yaxshi dolzarb mavzu, bu eng kerakli biz uchun mavzu. Yaxshi qilsan. Necha minutli bo'ldi? 3 minut. Ya sig'dirishga harakat qildim, lekin. Ha, yaxshi. Bugun bizga 5 xil turdagi noodatiy va tez tayyor bo'ladigan ovqatlarni tayyorlash sharti tushdi. Boshida
oz ko'rganimda nomini o'zidan kuldim. Chunki g'alati nom ekan, shakshuka nomli g'ayrioddiy ovqat ekan. Uyda ham eshitdim, uni YouTube'dan videolarini ko'rdim. Ko'raman, bitta kulaman nomiga shunaqa g'alati nom bo'ldi-da, keyin o'rganib chiqdim taom haqida. Va o'rganib chiqqanimda shu narsani bildimki, uni men o'ylaganimki zamonaviy oshpazlar bugungi kunga moslashtirib, o'zlari o'ylab topishgan bo'lsa kerak, ya'ni tez tayyor bo'lsa kerak deb o'ylagandim, lekin aslida unaqa emas ekan. Bu ovqatni yaratilish tarixi uzoq o'tmishga borib taqalar ekan. Ya'ni o'sha sharqda paydo bo'lgan ovqat bo'lib, Usmonliylar imperiyasida juda ham sevimli taomlardan biri hisoblangan ekan shakshuka va uni bugungi kunga kelib juda ham ko'p turlari bor ekan. Avvallari ovqatga go'sht solingan, ya'ni qirollik oilasida bo'lganligi uchun, ya'ni zodagonlar yaxshi o'sha o'ziga to'q insonlar tanovul qilganligi uchun uni ichiga sabzavotlardan tashqari turli xil hayvonlarning go'shtlari solingan ekan. Va hozirgi kunga kelib zamonaviylashib, bu ovqatlar sekin astalik bilan sabzavotlarga o'rnini bo'shatib bergan va barcha iste'mol qila oladigan taomlar ro'yxatiga kiritilgan ekan. Muxlisa, senchi? Men onkologik bo'ladim. Gapiring. Ha? Adashib qoldim-da. Onkologiyaga bordi. Ustoz debman. Balichaga bordik degin bo'ldi. Ha, balichaga bordik. Kichik yoshdagi balichalar bilan suhbatlashdik. O'zlari bilan, onalari bilan, insonlarni o'rtasida mehr-oqibat yo'qolib ketayotgani uchun keyin shukr qilmaydi-yu ko'pchilik insonlar. O'shaning uchun insonlar shukr qilib yashashi kerak, shu hayotiga ham shuni ko'rsatib berish uchun namuna sifatida kasalxonaga bordik. Bugungi shartimiz ovqat tayyorlash bo'ldi. Har doim 6 soat, 4 soat qilardi ovqatlarni, chunki qiyin bo'lardi. Bu safar 1 soatga ham bormadi ovqat tayyorlashimiz, lekin menga bu qiyinroq bo'ldi, chunki hech qachon bu ovqatni tayyorlab ko'rmaganman. Oson ovqat, lekin tayyorlab ko'rmaganman. Birinchi o'rinda chiroyli chiqishi kerak edi, chunki o'zi ko'rinishi pomidorga o'xshaydi. Agar maslahat bermoqchiman, uylaringda pomidor tuxumdan boshqa hech narsa bo'lmasa, shu ovqat tayyorlab ko'rishlaring mumkin. Usti ham pomidor edi, ichi ham pomidor edi. Tuxum bilan aralashtirilgan. O'zim ham boshida hayron qoldim. Sayyora, seni mavzuing qanaqa bo'ldi? Meniki chiqindi haqida oldim, chiqindi mavzusi va plastik idishlarni ham qo'shib yubordim ichiga. Xo'sh. Bu mavzuni tanlaganim sabab, chunki eng globallashgan mavzu bo'lgani uchun shuni tanladim. O'zi planimda boshqa narsalar ham bor edi. Qanaqa bor edi? Misol uchun maktab bolalarini qay darajada ijtimoiy tarmoqdan foydalanish haqida. Demoqchidim. Qarasam bu mavzuroq muhimroq deb o'yladim-da. Chiqindi mavzusi, chunki hozir ko'chalarda ko'rayotgan bo'lsangiz, hamma yerga musor tashlab ketishadi va eng ko'p chiqayotgan chiqindi idish bu plastik idish hisoblanadi. Keyin plastik idishlar haqida fakt to'plab, uni ham qo'shib yubordim. Misol uchun, plastik idish umuman chirmas ekan. Keyin har bitta yeyotgan, foydalanayotgan narsamizda ham plastik narsa bor ekan. Misol uchun, ishlatayotgan lab bo'yog'imizda ham plastik bor. Sen nima qilding? Yer qahramoning kim bo'ldi? Men chiqindi o'sha tozalaydiganlar, saralaydiganlarning oldiga bordim. O'shalardan oldim. Keyin ko'chada obodonlashtirish xodimlaridan ham qo'shib yubordim. Juda yaxshi. Bilasizmi, qanday narsalar bor ekan? Shunday odamlar bor ekanki, pul topish uchun emas, shunchaki kunni o'tkazish uchun ishlaydigan odamlar ham bor ekan. Albatta. Misol uchun, shu chiqindi xonadagilar, ular gapirgisi kelmadi, lekin ular bitta berilgan chiqindi xonada uy bo'ladi-yu, o'sha yerda yashash uchun yashayotgan. Uyda yashash uchun oylik to'lanmaydi. Svet o'zi to'laydi, gaz o'zi to'laydi, yo'q, suv o'zi to'laydi, trudovoy yozilmaydi. Ular to'plangan bakalashkalardan sotib kun ko'radi. Даже umuman maktabda bolalari o'qimaydigan ota-onalar ham bor ekan. Sochim farzandi umuman maktabda o'qimaydi. Keyin ularni ko'rib xafa bo'lib ketdim. Hammamiz o'zimizga tushgan, o'zimiz tanlagan, o'zimizga yoqqan taomlarni tanladik. Masalan, men omlet tanladim, lekin unda meni bitta kamchiligim, bu balki mening kamchiligimdir yoki bu
noto'g'ri qo'llanganligidir. Avval men bunga sosiska yoki kolbasa qo'shardim. Kubik qilib to'g'rab uyda, chunki uyda ham ko'p pishirganman bu ovqatni. Lekin aslida unga bunaqa narsa qo'shilmaydi deb eshitdim va bugun qo'shmasdan tayyorladim. Va oyjonam, sattopayam biz o'tgan galgi, o'tgan safarga ko'rsatuvdagi shartimizni muhokama qilishdi, kamchiliklarimizni, yutuqlarimizni aytib o'tishdi. Shart mobaynida ovqat pishirish davomida shularni aytib o'tishdi. Gulxayo? Ha. Yaxshilab ko'rib oldilaringmi? Yana tuz ko'p qo'shib, yana o'tgandek achchiq qilib qo'ymanglar. Qornim juda ham och. Bu keyin ana bu chetelda ovqati bo'ladi bu. Voy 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 chetelimiz. Au, pomidor qovurish, tuxum qovurish chetellik. O'zimizniki-ku. Bizdan qolib ketgan. Orasiga baliq va bu nima? Pishloq. Sir deydimi? Ha. Ashlarni qo'shadi-da, shu bilan chetelliki bo'ladi bu, a? O'sha pishloqlarni ham o'zimiz sigirlardan qilishadi-ku, a? Sutlardan. Mana ko'rvaldinglarmi hammasini? Ko'rdik. O'rganvaldinglarmi? O'rgandim. Ana ko'rdinglarmi zamonni qaralaringa, telefonga qarab hamma narsani o'rganasizlar. Ish qilib yaxshi narsalarni o'rganinglar-da, xo'pmi? Telefonga qarab. Qani kim nima qilishini bilasizlar, a? Qani boshlanglar. Tez-tez, xo'pmi? Men cho'zib o'tirishlarni yoqtirmayman. Oyjon, 15 minutda tayyor bo'ladi. Qani ko'ramiz. Qornim ochligi uchun tez tayyor bo'ladigan narsa topganman. Bugun biz yana o'sha ancha bizaga odat tusiga kirib qolgan oshxonada shart bajardik. Doimiy shartlarimizga aylanishga ulgurdi. Shu ovqat pishirish, lekin bu safar ozgina kundirmaylik. Oldingilardan farqi bu safar o'sha juda ham tez tayyor bo'ladigan ovqatni pishirdik. Men o'zimga ham o'rganib olganim yaxshi bo'ldi. Pishirib turardim, lekin odatda bunaqa tez tayyor bo'ladiganlarni, ya'ni zavtrakka. Yaxshi, o'zimga yoqdi, ham tez, ham tayyorlash oson-da. Bitta videoni bizga tashlab berdi. O'sha videoni ko'rish orqali bitta harakat qilib pishirish mumkin bo'lgan narsalar ekan. Oson narsalar ekan. Oyjon. Nima qiling? Ko'rdingizmi turnog'imni? Voy, nima bo'pti? Voy, turnog'im ko'rdingizmi? Chiroyli. Chiroyli emas. Shuncha vaqtdan beri biror marta lak surganimni ko'rganmisiz? Ana yuzi qarang, kim yashil qilib lak suribdi. Voy, axir. Men nima deyman kelgan endi? A, nima deydim? Hamma yog'ingni artganmidim? Ha, prosta. Bu nima bola ko'kartirib ketsa turnoqlaringni? Yaxshilab urishing o'cha. A? Bu nima unaqa kechiksiz? Mana chochlarini yoyib, ovqat qilyapti bular. Shu choching tushsa nima bo'ladi? Tushmaydi, voy. Tushadi, nega tushmaydi? Silkitib. Kechaching yig'amadim sen, a? Turnoq yopishtirib o'tdi. Ko'rdim. Ko'chirib tursin, hali sen o'zing olib, olib kirib olib ko'chirasan, xo'pmi? Xo'p. Bu ham kimaga, xo'pmi? Nima shu? Jazo bermaysizmi? Keyin oldiman bu ovqatni qilib olsin. Ha, ana. Agarda sizlarchi mana shu ovqatlarni yaxshilab qilmasanglar, mana mana shu men bu gazlarda, a? Sizlarchi o'sha o'tmishimizga olib ketaveramiz qaytarib. Kapilaga, o'choqqa yoqdimi? Siz vaqt mashinasi bormi? A? Orqaga qaytaradigan deyman. Ha, mana vaqt mashinam bor. Mana sotdi vaqt mashinam. Shuni qaytarib yuboradiki, qaytib kelamaysan. A, sotdi. Kominani keyingi safar endi tapga sitamiz. Lak qo'yib kelganimizdan. Ich to'la tapa bo'ladi tirnog'ini. Ovqat qilayotganda shunaqa gaplarni o'zingiz aftitiz bo'lasiz. Hech qachon biz o'sha tappilar ichiga katta bo'lganmiz, to'g'rimi oyjon? Uni davosi bor. Tappini oyog'ingchi, oyog'ing bilan tappi kirib o'tirsang-chi. Butun nima qilasan? Nima qilasan? Butun kasallikni so'rib oladi. Ayyo, endi siz. Rosta. Ha, voy rosta, voy. Oyoq qatta ovqat yeyotganda ekan, foydalanib. Ovqat yeyotganda ekan, nima unaqa qilasan? Ovqat yeyotganda ekan. Sotdi yo'q. Sotdini ishtahasini hech narsa buzmaydi. To'g'ri. Bugun ko'rsatuv boshlangandan beri eng qilgan oson shartimiz bo'ldi. Zavtrak uchun ovqat tayyorladik. Yengil ovqat. Bu studentlar uchun asosan va ishga yoki o'qishga shoshayotgan insonlar uchun juda ham qulay. Bizga 5 ta variant berishdi va tanlov berishdi.
Ve ulan içinden ben kartoşkaligini tanladım. Çünkü uzun kartoşkali ovqat ko'p tayyorlaganim uchun. Ko'p shoshayotgan bo'lsam kartoshkani o'zini qovurib ketardim. Lekin u sal boshqacharoq ekan. Bugun kartoshkani sariq yoki qovurib, ustiga sir qo'shib, ziravorli qo'shib, chesnok qo'shib dimlash edi. Oddiy mahsulotdan shundaqa shirin narsa chiqdi. Oldin to'g'risini aytsam, sariyoq ovqat qilmasdim o'zim. Lekin bugun qilib ko'rganim uchun yeb ko'rsam, ta'mi yaxshi chiqdi. Tuzini sal kamroq qo'shib qo'ydim. O'zi tuz masalasida oyjonim bilan ko'p tortishib qolamiz. Men tuzni ko'p qo'shish yaxshi ko'raman. Ular qo'shma dedilar. Ularning xohishlariga asosan bugun tuz qo'shmadim ko'p. Ha? Ha? Shu narsa qilgan yo'q. Lekin men qilmadim. Kimdir nimadir sepib ketibdi. Yo'q, men salfetkada tutdim. Men qilmadim. Mammasma. Men ikkalasi qilgan, ko'rolmagan. Yo'q, ko'rolmagan. Bu salfetkada. Men ikkalasi qilgan. Ko'rolmagan sizni. Ko'rolmagan. Aniq bilaman. Ovqat yaxshi chiqmasin deb shunaqa qildim. Nima bo'pti o'zi? Salfetka. Nima bo'pti, Sayrat? Xo'l edi. Salfetka bilan artuvdim. Anaqa yuqqa yopishib qopti. Bo'ldi nima qilganim yo'q bo'lsa. Bo'ldi. Lekin sizlarga bitta gap aytayin. Oyjonim o'zi bitta ham ovqat qilish bilmaydi. Oyjonimga savol ber. Oyjonimga aytish kerak. Besh xil ovqatni joyini almashtirib qo'yish kerak. Sotib topamiz. Oyjon, siz qilib bering. Sizni ovqatingizni yeb ko'raylik deb aytinglar. Nimaga oyjonni orqasidan ishlaydi? Birinchi oyjonim qilib bersa, keyingi safar men qilib beraman. Bo'ladimi? Yo'q, sizni qo'lingizdan yeyishimiz kerak. Qo'lingizdan xo'p dedi, siz ham xo'p deng, faqat yo'q deyaverasiz. Xo'pmi? Xo'pmi? Hozir oyjonim kelsa, oyjon, sizni qo'lingizdan hech qachon ovqat yemadik shuncha vaqtdan beri, lekin sotib ham o'rgatmadingizlar, xo'pmi? Xo'pmi? Xo'p. Besh xil ovqat qilib bering deysizlar. Hayotda qilolmaydi. Ne orqasidan gapirasiz, sotib ovqat chunki hayot yeyishdan iborat. Ba'zi vaqtda ishonib turish kerak. Yeb bo'lmasa yashab bo'lmaydi. Qorin to'q yurish kerak. O'sha uchun ham oyjonim bitta ham ovqat qilishni bilmaydi. Shu qavaratda eshitdim. Ha, oyjon, gapingiz tugamadi shuncha tez? Voy tovba, qanaqa gap? Sizni gapingiz tugamayapti, tattiqot. Mana shu narsa degani yo'q. Meni imtihon qilasizlarmi sizlar? Qizlardan chiqqan fikr. Oyim allaqachon qaynonalarining imtihonlaridan o'tib bo'lganlar. Hozir xo'p deb turgan edingiz-ku? Ha? Oyjon? Oyjon o'z aslida bular pomidorni yarmini musorga tashlab yuborishdi. Sen gapni aylantirma. Nechta ovqat qilib bering senga? O'tirib qilib beraman-da, hammasini o'zing o'tirib yeysan. Xo'pmi? Ana bitta kino bo'lardi-ku. Tiqilishini qarang, gapni sizni qilasiz. Ovqatimni yuboraman, sotdim-ku. O'ziga hammaga xalaqit berib yuribsan. Xalaqit bermayapman. Qaysi? Bitta kino bor edi-ku. Ana qaynonasi uxlab yotgan vaqtda qaynonasini super. Super qaynonamidi, super kelinchagimidi, nima edi? O'sha bilasizmi? Bitta chiqib 40 xil ovqat qilib qo'yganman. Shunaqa 40 xil ovqat qilib bera olasizmi, ajon? Endi 5 tadan 40 taga o'tdingmi? Men hech narsa deganim yo'q, bularni o'zi aytdi. Shuncha vaqtdan beri ko'rsatuvdamiz, lekin oyjonim bir marta choy ham unaqa ovqatini ham yeb ko'rmadik dedi. Meni sen aytdimmi? Aytinglar qilib beradi. Men juda ko'p o'tganman sinovlardan. Qaynonalar sinovidan, kelinlar sinovidan o'tganman. Lekin mehmon kutish ham bu bir san'at. Meni uyimga kelishganida meni o'zimni ovqatlarim bor. Har gal kelishganda mana shu ovqatingizni qilib bering deydi. Meni ovqatlarim tez pishadigan. Rostdan. Lekin qizlar yeb ko'rmagan ovqatlarni. Hammasi tez pishadigan pishiriqlarim bor. Tez pishadigan. Xamir oshirib o'tirmayman. Xohlasang, men uyimga kelgin. Men senga o'rgatib qo'yaman. Bo'ldi. Keliningiz mangu qanaqa qaysi yuzga boraysiz? Demak, oyjonimni yashirinchi uyi bor. Shu bitta narsani bildim. Bugungi anaqadan keyin o'sha taomlarni pishirish uchun juda ham bir yillab o'qib, tajriba kerak bo'lmas ekan. Ya'ni bir marta mana musofar qildim. Videoga qarab hamma jihatga o'xshadi, bitta sho'roq bo'lib qoldi. Ba'zi bir qizlar keyin bitta qaysidir jihatga o'xshamagan bo'lishi mumkin. Keyingi safar bu buni o'xshatish unchalik muammo bo'lmaydi. Ya'ni ovqatni tayyorlash uchun aytganimdek, juda ham katta bir tajriba kerak bo'lmas ekan. Men ko'rganim unaqa emas-ku, faqat sir solar edi-ku. O'zim qo'shaman, deshirib chiqish uchun. Bu pishmay qolsa nima bo'ladi? Pishadimi? Ha. Bu pomidor mazasini o'tgan safar qilib bergan lag'monlaringni yeb,
Oy mazasi bo'lmay chiqdi. Ertalab kecha skori chaqirib chiqdik ojon. Nimaga? Siz so'raganingizga. Bunaqa demagin. Undaki xonim ham qildik-ku. Xonim endi nima bo'ldingiz? Hech narsa bo'lganim yo'q. Bu oyi, buni oshqozoni traktor. Hech narsa bo'lmaydi, a? Siz ketib qoldingiz-ku? To'yga ketganda, ha? To'yga ketib qolganingizdan keyin sizlarni aytgan odamlaringiz ham kelmadi xonim yeb ko'rishga. Bitta o'zi qolib ketdi. Ko'rdim. Ular kelamiz dedi, bir soat kutinglar dedi. Ungacha men kuta olmasam, qornim ochib ketgan. To'yga qanasi o'tirib yedingmi? Hammasini yedim, a? Bo'lib qolmadingmi ishqilib? Ozgina. Lekin sotdini oshqozoni traktor bo'lmaydi, a? Otnikidan. Lekin ot? Yo, otni oshqozoni bo'lmaydi-da, ko'p ovqatlansa ham salomatlikka zarar qilmaydi deb eshitganman. Ana. Ot bilan odam farqi bor-ku. Keyin xonimni kim zo'r qilganini aytaymi? Eng zo'r kim qilganini? Kim edi? Hammasi yotish kerak senga. Hammasi yotish. O'zim ham qildim. Voy, sen qachon ulgurding? Nafisa bilan muxlisar xamirini o'g'irlab oldim-da, o'shanga qildim. Ha, masalan. Hammasidan o'zimni xonimim zo'r chiqdi baribir. Shuncha qizlar. Bir kuni sotdini hammamiz turib olib sotdini ovqatini yeymiz. Otmi? Qayer? Nasib, nasib. Kartoshkani aslida saroyoq qo'shib, ustiga ziravor qo'shib, keyin qovurish kerak edi. Ziravor o'rniga sotdi opa yana achchiq olib kelib qo'yibdilar. Har safar menga o'sha achchiq bo'lib qoladi. Bu safar achchiq qilmadim. Oddiy shirin ziravor ham bor ekan. Shirin ziravor va achchiq ziravorni qo'shdim, lekin achchiq chiqmadi, chunki ojonim achchiq yemaydilar. O'zim achchiq yaxshi ko'rgan taqdirimda ham ojonim yemaganlar uchun qo'shmadim. Uni birinchi saroyoq qo'shdim. Kartoshkani qaynatib oldim avval. Qaynatgandan keyin qizil ziravor ustiga kartoshkani ozgincha qovurdim. Mana kartoshkasi qarang, ezilib ketibdi. Yo, ezilmagan. Ezilgan. Ezilib turibdi. Ezilmagan. Bu siz ishlay, ishlayver. Ezilgan. Ezilgan. Ha, ana. Ezilgan-ku. O'yinim orqamdan yuribsiz, ezilgan. Ojon tekshirib yur dedi-ku. Qizi olsa? Qizidi? Qizimadi. Ana, pichir-pichir etibdi-ku. Hozir yana sal qizisi. Unaqa so'magandi. Unaqa qilib so'ygandi. Unaqa so'magandi, aralashtirib yuboraman. Hatto xalaqit berma. O'zingiz qarab tur dedingiz-ku. Qarab turgan xalaqit berma deyapman. Gapirmay turayman. Gapirmasam yorilib ketaman-ku. Ajon. Ha? Qalampir rosa achchiq-ku. Voy, ko'p so'ma. Buni anaqa yuvsammi bo'ladi? Yo, yuvish. Yuvsa achchiq ketadi. Achchiq ketadi, lekin ozgina so'y, ko'p so'magin. Ikkita dona so'ygin. Achchiqligi bo'lmaydi. Esingdami, qaysi bir ovqatingni yeyolmadik? Rosa achchiq so'vorgan, qaytib yotdi. Men sotib qo'yaman achchiq. Sayyoraga. O'sha ovqat pishirish jarayonida undan tashqari oldingi lavhalarimizni ham har xil o'sha gaplashdik ular bilan. Ko'ribdilar manikini, juda ham xursand bo'lib ketdim. Farmon bibi ko'ribdilar yoki eshitibdilar men tayyorlagan lavhani, nima mavzudaligini aytdilar. Shu o'zlarining fikrini bildirganlar ham menga juda ham yoqdi. Ya'ni qiziqib ko'ribdilar. Ovqat pishirayotganda menga ko'proq yoqadigani o'sha Farmon bibi bilan gaplashamiz, sotdini har xil o'sha anaqalari juda ham kulguli, kayfiyat ko'taradigan bo'ladi. O'sha narsalar ham yoqadi ovqat pishirayotganimizda. Oyjon, nima uchun aynan mana shu ovqat tanlaganimni bilasizmi, shu ovqatlarni? Yo'q. Ertaga bular kimidir uyga kelin bo'ladi-ku. Ha. O'sha qaynonasi yoki eri ishga ketishdi. Juda tez tayyorlab berish uchun mana shu ovqatlar o'rgansin dedim-da. Yaxshi o'ylabman? Yaxshi, ertalabki. Ham unaqa ko'p narsa ketmaydi. Kam narsa ketadi, ham shunday bo'ladi. Hamma qaynonalar bizga rahmat deydi keyin. Shu 5 yil o'rni qaynonasi, a? Ham tez tayyor bo'ladigan narsa. Qo'ling bilan qilishlaring. Shu tirnog'ing bilan qo'ling bilan qilishlaring bo'lmaydi. Haligi nima qo'yasizlar keyin? Xo'pmi, operatorda. Hali kirish tatam o'shal bo'lsa, o'shal qo'yasizlar. X X X. Mana nima qizil. Seni qo'ling ham X bo'lib ketadi. Oyjon? Ha. Chet elda ovqatlar deganimga yo'q, bu o'zimiz ovqatlar dedingizmi boya? Ha?
Siz ham qilib ko'rganmisiz? Nima deb olsa, mana qolib ketgan bular hammasi. Sizdan qolib ketgan bo'lsa, men boya videosini ko'rsatganman, ko'zlaringiz katta-katta bo'lib ketdi-ku. Chiroyli olganda, chiroyli, operatorlar chiroyli ishlagan. Operator chiroyli ishlaganmisiz, nima bu masalan? Nima dediz? Avropa dedizmi? O'sha yerda ovqati dedingiz-ku? Avropa, chunki bizani ovqatlar hammasi, biz Avropadan emas, bizaniki boshqacharoq. Bizniki, masalan, mana men bu omlet deyaptimmi? Biz uni unaqa demaymiz. Ertalabki nonushtaga tuxum qovurish deydi. Bo'ldi. Qiziq, men doim buni kechki ovqatda qilardim. Yo'q, bu tez pishadigan bo'ladi. Tez. Nega sen bu taksida olib chiqding? Chunki bugungi kunda hamma tanqid ham qiladi. Shu bilan birgalikda amal ham qiladiganda hamma yomonlaydi, lekin yomonlagani bilan tanqid qilgani bilan kamayib qolmayapti. Uni talabgorlari kundan kunga oshyapti. Sen tushuntirdingmi tomoshabinga nima uchun yomonlaganini? So'radim. Birinchi borib kosmetologdan so'radim. Zararlimi dedim. U aytdiki, agar to'g'ri tanlansa, zararli emas dedi. Chunki u shunchaki gel ichiga qo'yiladi, so'rilib ketadigan narsa dedi. Keyin tomoshabinlardan so'radim. Hammasi qarshilik bildirdi. Bitta qiz nima qildi? Ayol kishi o'ziga qarab yurish kerak dedi. Qolgan hamma, hattoki yosh bolalar ham, bir 13-14 yoshli bolalar, men qarshiman, singlimga ham katta bo'lib ulansam, ayolimga ham qo'ymayman. Tabiiy yurgani yaxshi. Nima kerak o'ziga e'tibor tortadigan narsa deb fikr bildirishdi. Endi tomoshabinni o'zidan xulosa qilish kerak. Chunki masalan, shunga qiyoslab boshqa narsani aytsam, abortni aytsam-da, abort ham salomatlikka zarari bor gunoh, lekin bu ixtiyoriy va unga qanaqadir qonun tomonidan qilinmaslik kerak degan taqiq qo'yilmagan. Bu chiqsa xuddi shunga o'xshagan narsa. Bu ham ixtiyoriy. Yo'q. Men qarshiman bu fikringa. Botoks bu ixtiyoriy bo'lgan bilan, masalan, uni o'sha bola oldirish bilan tenglashtirib bo'lmaydi. U boshqa, u juda dolzarb mavzu, lekin u juda katta keng mavzuda olinadigan. Lekin botoks men qarshiman. Chunki tabiiy narsani shu mashinaqa to'ldirib qilishadi, lekin u sog'liqqa ham zararligi bor. Bor ekan, ko'zga zarari bor ekan. Juda katta zararligi bor. Shuning uchun botoks qilganda egilmang deydi. Egilsa-chi? Miyangga ketib qoladi, uyog'ingga ketib qoladi, buyog'ing yomon bo'ladi, bilasizmi? Shu narsalar juda ham zarar narsa botoks. Xo'p, mayli. O'sha ishirib yuradi deylik-a, o'sha yonidagi erkak shu biladiki shu botoksligini qanday qabul qilar ekan deyapman-da. Bilmadim. Aynan o'shanaqa. Sen erkaklardan so'rashing kerak edi. Aynan, ko'pincha erkaklardan so'radim. Ular hammasi qarshilik bildirdi. O'ziga to'rtta degan narsa nima uchun kerak? Ya'ni e'tiborni tortish, tabiiy bo'lgani yaxshi, men qilgani bilan chiroyli bo'lib qolmaydi-ku degan fikrlarni bildirishdi. Lekin aynan ayollarga botoks qilishga ruxsat beradigan erkaklar qochdi-da kameradan. Ayollar ham, erkaklar ham qochdi. Xo'sh. Kamila, sen yaxshi bo'lsa opsan. Aravakash haqida. Nega olding uni aravakash haqida? O'zi rosa o'yladim qaysi mavzuda olishni. Keyin qisqa va o'sha tushunarli bo'lishi uchun shu mavzu tuyuldi menga qisqa va ma'nosini chiqazib bersa bo'ladi-da, qisqa vaqt ichida, ya'ni maqsadi o'sha edi. Ya'ni aravakashlarga ular nimani his qiladi, insonlar qanaqa muomala qilishadi, biza bilamiz, ba'zida shunaqa kasb egalariga noto'g'ri muomala qiladi insonlar ba'zida. Qadimdan bu eng kerakli o'shani arava narsa eng kerakli edi insonga. Chunki u paytlari g'ildiray narsalar yo'q edi dedi. Lekin ba'zilar buni his qilmaydi-da, ularga past nazar bilan qarash mumkin, misol uchun kasb yuzasidan. Endi u o'zini saviyasiga bog'liqdi. O'sha past odam past nazar bilan qaraydi. To'g'ri. O'shna holatlarda ular o'zlarini qanaqa his qilishadi? Ya'ni xafa bo'ladimi yoki shularni ular topadigan daromad, oilasiga yetyaptimi, xursandmi, baxtlimi, shu narsalarni qiziqib. Sen o'zingga ta'sir qilganda nima bo'ldi? Menga ta'sir qilganmi? Ular ana o'zini qilayotgan ishidan xursand-da, rostdan ham, rostdan yaxshi ko'rar ekan. Ha, o'zini qilayotgan ishini yaxshi ko'radi.
kursan, ben insanlı gördüm bir roman, ben gene not olurum ama kalırsam, ben öyle ki kulüp, yani aitken kolumu kuksun gibi koyup, aitken oşe yordam bir işte devam etme, ve öyle bazı da oşe hayran kalan halatlar yem boladır, yani not olurum ama kalırsam, yani sınav tamam kalırsam, şuna kadar cevap kaytarır, çünkü Kasper'ın sevişadır aslında. Sen kim falan insan eken, ne çiğnedi bu? Yaşlarını tahmini manımcı. Tahmini. İlik ne hoş geldi, ilik, ilik yaş. Acayip, cüde yaş. Dünya karışı, balandık ya bunu. Gördün mü? Arabada gürseyem, o şey, ne dedi o şey? Bazı okul gelmeden, acı balandık ya. Karay nazar, dünya karışı. Hoca eskenmesiz, Bukhara Amir Şah Murat'ta gelen, o da şah bulatırıp, Amir bulatırıp, araba keşmiş kılıp yürgen. Eskenmesiz? Yok. Efendim? Ve o osha Buxoro amirligi tarixidagi eng adolatli shaxs sifatida qolgan. U haqida kitoblar yozilgan. Ha. Ya'ni u amir bo'lsa ham oddiy insonlarni, oddiy mehnatkashlarni qadrlagan. Ha. Osha ona hukmdorlik qilgan davrda Buxoro eng tinch davlatlardan bittasiga aylangan. Buxoro. Buxoro amirligi. Amirligi degan. O'tgan 300 yil oldin bo'lganda bu voqea. Nafisa har doim nimadir qilib qo'yardi. Bu safar hech narsa qilmadi, lekin bu safar 3 sayyorapam men Nafisa bo'lganimiz uchun tovolarimiz yaqin turgandi. Sayyorapam kovlab turgan paytlarida bilmasdan shunday qopqog'ini ochib yubordi. Bu shunday sayyorapam yuzlariga tegdi. Sayyorapam kuydirib qo'yishiga sal qoldi. Agar kuyganda ham bu safar eng qop 60 deb o'zim men Yevropada yurgan. Avrupa'da yürüyen ben. Yaxşı. Yaxşı mı? Baktım sen. Yaxşı, güzel mi yaxşı? Bu iki kanı. Yuttu şunu. İçigen pomidor salladın mı? Özü salladın, içigen. Ah, yaxşı bir. Oyim aytdilar, salat kiroq chiqibdi, dedilar, o'zi pomidor shunaqa. Pomidor to'g'rayotganimda o'zidan ko'p suv, qattiq pomidor bo'lishi kerak edi. Yumshoq pomidor olib kelishgan, ichi bo'shab ketdi suvi chiqib. Sotdi olib kelganda. Sotdi olib kelganlar. O'zi videoda ham shunaqa edi-ku, dedilar. Suv chiqib turganda dedilar. Hamma dedi. Siz yeb ko'ring. Yo'q, men yemayman, sen yeyverin. Nima bo'lsa men bo'layman. Shur chiqsam men shu yeb ko'rishim kerak birinchi. Sen meni jigustatirmsan. Xo'sh, jiddiy ishim bor. Nima ishim bor? O'y, joy yeb ko'ring. Siz katta ayolsiz-ku. Men yemayman. Aytdim-ku senga, o'sha ayolga o'xshab men ham yemayman tirnog'i bilan. U men yemaysizmi? Yemayman. Endi yemaysizmi? Endi yemayman. Yemasela yemela, voy, asabilashdi bordilu. Bitta narsa chaynormaydi unaqa. O'zining shaxsiy fikri bor-ku, ayjon. Yo, bir marta aytadi shaxs. Bir marta emas. Sen kechirasan. O'n marta gapirsam, sen menga aql o'rgatma. O'n marta gapirsam, sen har doim gap qaytarasan. Siz odatdim, xo'plama. Voy, toba. Men o'z fikrimni aytyapman, men yemayman, bu yesin. Yema. Ye. Sekin. Siz chinni yemaysizmi? Yemayman, yegang. Ye, şimdi biz değil mi aslında? İçi de yine yemeyip koruyun yandı. Çetini yedin. Ne için baha verirsen? Ben hazır açsam iş olmayasız. Ha. Çünkü özünüz yiyip koruyun Rosta. Ne oldu da etin? Mazası. Yaxşı, ne iş almayayım? Az yine köpüken. Çorba. Çorba var. Yiyip koruyun az tuz kor. Rostan sirop kelgan ekanmi? Qani? Chormika ozgina? Yo deydi-da o'zi. Yo, shor bo'lishibdi-ku. Ha, shorroq shekil ozgina. Ana, yechildi. Nega mumkin emas shor? O'yladim, o'zim sal tuzliroq yeyman deya ovqatlandi deb o'yladim. Lekin baba mani xatoyim, ovqat pishirayotganda o'zi har bitta insonni o'sha anaqasi har xil bo'ladi-da, tuz bo'yicha. O'shaning uchun har qana o'sha o'zi biz yeymiz-ku, restoranlarda o'tirganimizda ham achuchuchuga ham sepmasdan kelishadi, chunki hammani anaqasi har xil yeydigan tabi har xil bo'ladi. O'sha yerda xato qildim men, tuzini pastroq qilishim kerak edi. O'zimni tabimga moslab qo'ydim faqat deb o'yladim. Meniki kimlar uchundir sho'rroq tuyuldi. Bundan yeb ko'rarkanda. Bismillah. Ana o'z cho'zingga. Voy. Ana.
yaxshi mayda. Tuz pisiramı? O'zingiz etingiz. Endi mana bir o'rtasiga tuzni sepish noqlayku. Ne o'rtasiga emas, uni suvga. Yo, yaxshi. Ana mana margarin nimasi sepib sizilib turibdi. Yaxshi. Tuzni qo'rqitdi desakan. Bundan keyin o'zim tayyorlagan ovqatni o'zim yeyolmadim. Odatda ko'pincha o'zim tayyorlagan ovqatni o'zim yeyolmayman, chunki jarayonda qornim to'yib qoladi. Jarayonda o'yladim, sal boshqacharoq narsa qilmoqchi edim. Qarasam tuxum bor ekan, kotlet qilmoqchi edim. O'zi kotlet qilish yaxshi ko'raman, u ham oson tayyorlanadigan ovqatlardan biri. Kartoshka ham kattaroq kartoshka bo'lib qoldi-da. U aslida buni kichikroq kartoshkadan qilsa shirinroq chiqardi. Oyjonim bunga ham gapirdilar. Keyin oxirida ko'pchilik o'zim ham to'g'risi yomadim. Kartoshka sal quruqroq bo'lib qolganda, uni qizlar bilan ezdim-da kartoshkani, navishani ovqatini birlashtirib, qolgan mahsulotlarni hammasini bitta qilib, ustiga tuxum qilib, keyin qovurdik. Uni qovurgandan keyin nonga surtib operatorlarga yetirardik. Qani gul hayotiki deb olib keldi. Faqat kimdir ustiga zirala sepdi, men zirala sepmagan edim. Yo'q. Mana zira bor. Men sepmaganman. Siz qilgansiz. Ha, ko'pmi? Zira, men ziralga tekkanim. Yo'q, qo'lim qidib ko'rsangiz bilinar, agar sep qolmasam. Bundan sepiladi, bundan sepiladi. Qo'lingiz keldi, mening sepganim yo'q. Hamma narsa bizni sotdidan ko'raveradi bular. Sen de boshqa chiqib. Go'sht mahsuloti ham qo'shilish kerak edi, lekin go'sht qo'shilmaydi. Voy, yo'q, ketcham. Buxorolikni qo'shish kerak. Balki. Zirani men qo'shmaganman. Men qo'shmaganman. Qo'shmaganman, aka. Achchig'i ko'p dedimmi senga? Mana shunchasini olib qo'ydim. Achchig'i ko'p dedim senga. Endi uni tashlagan retsept shunaqa edi-da. Achchig'i bo'lmoqda. Ko'p dedimmi senga? Achchiq emas. Ah, nima deysan, yaxshimi? Huzur. Batonni bo'laklarga bo'linganini olib kelayotgan paytimda sotoppa ustiga ziravorni zira qo'shib qo'yibdilar, ustiga sepib qo'yganlar-da. Boshqa kishidan chiqmaydi bunaqa ish. Oyjonning xayollariga ham kelmaydi. Komila o'zini ishi bilan ovora edi va uni bunaqa xarakteri ham yo'q. Aniq bo'ldim, buni sotib qilganlar. Isbotlab berdi, hazil unaqa qildilar. Endi ja unga chuqurlashib ketish shart emas, lekin o'sha bilan bir balki yaxshi chiqdi deyishdi. Kamchilik aytishmadi, lekin baribir kamchiliklar bordir. Oyjon bitta qizlar qilishlar. Boy bu hayoning aqlish degandi. Achchiq bo'lsin. Achchiqlik endi nima qilasizda? O'rtasiga non qo'ltirib yeyish buni boshqa yeyish. Bismillah. Bo'lmasa tuxumini yeb ko'ring oyjon. Yeydi oyjonim. Semirib ketmay, siyvering bemalol oyjon. Qani bismillah. Qilikin. Rasmo chiqdi. Buni yeb yana bitta chez yuvdi shekitasiz. Bitta nima-nima bor ichida? Qalampir, chesnok, piyoz, pomidor. Pomidor, keyin bolgarskiy. Yaxshimi? Biz chotki. O, to'g'ri. Kuzini yozib ketmadim. Yaxshi. Mana ekspertlarimiz bor albatta. Yeb ko'rsin hamma yo bugun achchi bozor bayram bo'lib ketdi. Bitta sayyoralik yaxshi menga anaqa bilan. Muxlisa bilan. Achchiq bo'lmaganim uchun. Lekin achchiq yeydiganlar ko'p. Mana menga hammasi yoqdi. Hammasi ham. Men juda ham yaxshi tez qiladigan narsa. Bu agarda masalan bir o'zingizlar bo'lsangiz, bundan ham tez bo'lardi. Chunki hozir bir-biringizga xalaqit berdingizlar-da. To'g'rimi? Ha. Sotdi yordam berib turdi mana hozirroq. Men faqat yordam berdim. Yaxshi, juda ham yaxshi. Yaxshi. Qizlar, mana bugungi kun ham sizlar uchun foydali o'tdi. Sizlar ancha narsani o'rgandinglar. Demak, hammanglar baravariga mehnat qildinglar, yaxshi.